Ва, бу сенсорный. То есть сенсорли. Шунчаки тахшат. Клавиатура сына узы магнитли буен учун теги шуну койотканда узы торту алады. Ko'rib turganingizdek, bugun sizlar bilan rostdan ham boshqa laptoplarga o'xshamaydigan Asus ZenBook Duo'ni ko'rib chiqamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Faris Abdurayevman. Sadi yo'qligi uchun Faris boss. E'tiboringizni bir narsaga qaratishni xohlardim. Asus 2018-yildan buyon 2 ekranli noutbuklarni chiqarib keladi. Shu paytgacha chiqarilgan barcha noutbuklar sensorli panel o'rniga screenpad ekrandan boshlab kichikroq o'lchamdagi ikkinchi ekranga ega bo'lgan. Endi ZenBook Duo 2 bir xil o'lchamdagi OLED displeyga ega. Konseptual jihatdan noutbuk egiluvchan OLED ekranga ega, innovatsion ZenBook Fold modeliga yaqin, biroq imkoniyatlari ko'proq. ZenBook Duo 2 katta ekran va stand bilan jihozlangan bo'lishiga qaramay, noutbuk og'irligi va o'lchami bo'yicha oddiy ultrabooklardan deyarli qolishmaydi. Uning klaviatura bilan qalinligi 2 cm'dan kam. Og'irligi esa atigi 1.65 kg. Bluetooth klaviaturasini hisobga olmagan holda aytsak, ZenBook Duo qolgan ultrabooklardan mobil rock. Korpus qalinligi klaviaturasiz 10.6 mm, vazni esa 1.35 kg. Display haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda Asus Lumina OLED 3K 120 Hz yangilanish tezligi bilan. Qaytaraman, har bitta ekran 120 Hz yangilanish tezligiga ega. OLED displeylar LCD displeylarga qaraganda 70% kamroq zararli nur chiqaradi. Bu esa ularni ko'zlarga ko'rishga osonlashtiradi. TUV Rheinland Low Blue yorug'lik va SGS tomonidan sertifikatlangan va bolalarning ko'rishi uchun xavfsizroq. Agarda OLED, LED va LCD displeylar haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana bu videomizni tomosha qiling. Xo'sh, endi bu laptopdan qanday qilib unumli foydalanish haqida gaplashsak. Bu yerda o'rnatilgan stand mavjud. U 40 dan 70 gradusgacha sozlanishi mumkin. Shu sababli siz undan o'zingizga qulay usulda foydalana olasiz. Undan siz laptop mode sifatida, ya'ni klaviatura pastki ekranning yuqori qismidagi odatiy joyiga joylashtirilgan holda, dual screen mod holatida. Bunda sizga ikkala ekran ham xizmat qiladi. Siz klaviaturani alohida ajratib olib foydalanasiz. Sharing mode. Notebook gorizontal ravishda joylashtirilgan ikkita ekran 180 darajaga aylantirilgan. Desktop mode. 2 ekran vertikal ravishda yo'naltirilgan holda. Virtual klaviaturali mod. Ushbu modni ishlatish uchun sizga 6 barmoq kerak bo'ladi. Mana shunday usullarda siz Asus ZenBook Duo'dan foydalanishingiz mumkin. Displeylar haqida ko'p gaplashdik, ana endi boshqa jihatlariga ham to'xtalsak. Ofisda ishlatganingizda atrof muhit juda ham shovqin bo'ladigan bo'lsa, odatda siz laptopni olib qayergadir borishni xohlaysiz, tinchroq joyga albatta. Bu laptopda esa mikrofonlar majmuasiga ega Asus AI, ya'ni shovqinni bekor qilish tizimi bor. Bu atrofdagi shovqinni batamom yo'q qilib beradi deya olmayman-ku, lekin Zoom call'larda va video konferensiyalarda bu sizga juda ham az qotishi mumkin. Adaptiv lokli Full HD infraqizil kamera foydalanuvchi yaqinlashganda qurilmani avtomatik ravishda qulfdan chiqaradi. Yorug'lik sensori asosiy displeyning yorug'likligini avtomatik tarzda o'zi sozlaydi. Bundan tashqari ZenBook seriyali noutbuklar eng og'ir sharoitlarda, balandlik, yuqori haroratda va namlikda barqaror ishlash uchun testlardan o'tgan. O'zi Asus noutbuklarning MIL-STD-810 standarti bo'yicha sinov shartlari yildan yilga qattiqlashib bormoqda. Bugungi kunda ular qum va changni puflash, tebranish, anomal holatlarda namlik atmosfera bosimida ishlashga va tashishga qarshilik sinovlarini o'z ichiga oladi. Biroq Asus noutbuklari sanoat qurilmalari emas va agressiv muhitda ishlash uchun mo'ljallanmagan. Asus noutbuklari normal ish sharoitida, yomg'irda, cho'lda yoki jang maydonida emas, balki sayohat paytida, kvartirada yoki ofisda mustahkam va ishonchli bo'lishni ta'minlash uchun harbiy standartlar bo'yicha sinovdan o'tkazilishini eslatib o'tilgan. Ana endi yuragiga ham yetib keldik. Bu yerda Intel Core Ultra 7 protsessori 32 GB RAM xotira bilan. Bundan tashqari, bu laptopning ikkinchi konfigurasiyasi ham mavjud, ya'ni Intel Core Ultra 9 protsessor bilan. Va ikkala konfiguratsiyasida ham asosiy xotira, ya'ni doimiy xotira 2 TB.
ko'pchilik foydalanuvchilar uchun bu joyning yarmidan ko'pi ham ishlatilmasdan shunda tursa kerak. Maksimal batareya quvvati esa 10.5 soatgacha bitta ekran va 10.5 soatgacha ikkinchi ekran. Office rejimida 808 soatgacha ishlab beradi. Birlashtirilgan quvvat manbai yoki Power Delivery 65 watt quvvatga ega. Quvvatlantirgichdan tez quvvatlanish. Bilib turganingizdek, bu laptop o'yinlar uchun emas, lekin men bu laptopda CS2 o'ynadim va to'g'risini aytish kerak, past ko'rsatkichlarda o'yin umuman qotgani yo'q. Ha, aytgancha, yana bitta narsa, ikkala ekran ham sensorli, lekin korobka ichidan pen chiqmadi. Nega? Majnuqi gaplar, texnoshpazlar. O'zi to'g'risini aytadigan bo'lsam, oxirgi paytlarda ko'pgina laptoplar bir-biriga o'xshash chiqayotganda va kompaniyalar xuddiki yangilik qilishdan qochayotgandek edi. Shu sabab ham ZenBook Duo menga juda ham yoqdi. Va bu laptopni men ofis uchun, shunchaki uyda ishlatish uchun yoki da dizaynerlar uchun juda ham qulay laptop deb hisoblayman. Siz esa o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizlar bilan Technoplov kanali edi. Men Fariz Abdurayevman. Men ham kanalimga obuna bo'linglar. Nanozbekka obuna bo'linglar. Xullas, ko'rishguncha. Ko'rib turganingizdek, bugun sizlar bilan umuman boshqa laptoplarga. Xullas, salom. Bu Technoplov. Men Fariz Abdurayevman. Sadi. Bos. Sadi bosma bo'ladi o'zi. Endi o'zim o'zingizga ham aytishingiz kerak. Screenpad ekrandan boshlab kichikroq. Bu laptopda esa mikrofonlar majmuasiga ega Asus masda. Bu laptopda esa shovqinlar emas o'sha. Bilib turganingizdek, bu laptop o'yinlar uchun emas, lekin buni